Oo. Çok yani kutsarlı mesela kendisi nasıl lan? Yok. Bu da udobni variantı ne yani araba ne? Kanaka yem teyelle yapsın lan hazır. Koyla gel, soğukla gel. Assalamu alaikum, hürmetli abunacılar. Hop, bana soğukla üçün mahsus yem teyelleşipti. Tarkibi de ne böyle var? Makya. Makya, buğday. Kepek. Supurgun uruğu. Kurma kuruğu. Tarı kuruğu. Maaş. Maaşımız var ve semizkanı meydalengeni var. Apsugumuz ham bor. Hurmatli obunachilar, hozir bu videoda bir to'la ikkita narsani sizlarga ko'rsatib o'tib ketmoqchimiz. Birinchidan, sog'liqlarga uchun maxsus yem. Ikkinchidan, mana biz uchun yasalgan arava. Shtobi ilgari qanaqa to'kilgan, masalan, hozir qo'lingizda mana bunday qilyapsiz, arava o'zi to'kilyapti. Ilgari kuch sarflangan, tagiga qo'lni tiqib va yelkaga nagusi kelgan. Mana hozir o'sha ruchkani qo'ygan holatda bunday buringni mana o'sha holatda bitta burib yuborasiz, arava o'zi to'kiladi. Mana hozir yana baho beramiz. Mana. Kuch sarflash yo'q-a, mana keldi. Ana. Sal yaqinroq bir-biriga surib to'kaverasiz. Mana hurmatli obunachilar. Umuman kuch sarflanmaydi. Yetalab kelib turib, bitta ag'darsangiz bo'ldi. Yemga baho beramiz, hurmatli obunachilar, yemga. Bunaqa yem yana qayerda bor? Faqat Vulqonda bor. Mana. Titanikni aralashtirdik, Titanikni. Endi bu yengil narsa, og'irroq narsada to'kish nariga eskaroqda qiyroq bo'ladi. Shag'al topa oladi. Shag'al topa oladi. Endi bunda o'sha ruchkasini bitta buraysiz. O'z to'kadi. Xudo xolasa sizlarga yoqqan bo'lsa bitta like bosib o'tib ketinglar, hurmatli obunachilar. Shu ustakalarimiz mehnatini qadrlagan holda bittadan like bosib, kommentariyaga barakatob yozib, barakatob deb yozib kelsalaring, xudo xolasa biz shundan xursand bo'lamiz. Inshaalloh biz shunaqa yangi kino chiqarishdan to'xtamaymiz. Hozir bitta qutkada necha kilo yem chiqadi? 500 kilo. 500 kilo. Kimga agar mana shunaqa yemlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Hozirgi kundagi narxi 2800 so'm. So'g'liqlarga juda effektiv zo'r. Aloqa qilsalaring, tayyorlab jo'natib beramiz. Yo'q, har kuni tayyorlaymiz. Mana Titanik. Aslaga mishalkalar kerak bo'lsa, xashak maydalaydigan drabilkalar kerak bo'lsa ham shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Endi bizni pastda yana kuzatib yurgan obunachilarimiz bilishadi-yu. Yangi bizni kuzatishni boshlaganlar, mana shunaqa drabilkalarning ham turlaridan bor. Don ham xashak maydalaydi, har xil turlaridan bor. Bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Mollarga mana makka un, bug'doy un, arpa un aralashma yemlarimiz bor. Mollarga mana 3800ligi bor. Mana bu yoqda 4000ligi bor. Xullas hamma narsa bor. Ish bit. Va xolasa endi bugungi qisqacha videoyimiz shundan iborat edi, hurmatli obunachilar. Mana shu yemlardan kimga kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar. Endi aravani bir qulayligini sizlarga ko'rsatib o'tib ketdim. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kommentariyaga shu baraka top deb yozib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan Vulqon uz bo'ldi. Xudo xolasa yaxshi kunlarda, yaxshi videolarda ko'rishish nasib qilsin.